Aziz o'rtoqlar, yosh oila yashash uchun juda ham ideal ta'mirdan chiqqan 55 kvadrat metrli xonadonimiz sotuvga chiqqan. Hozir men sizlarni umumiy qilib tanishtirib chiqaman. Ko'rsanglar, sizlarga ham yoqadi degan umiddamiz. Hozir mana bu yoqdan podyezddan kirish qismimiz bo'ladi. Bu зеркальный oynalarimiz, bu yoqda bo'lsa встроенный shkaflarimizni joylashtirib qo'yishgan. Xo'p, kiraverishda bizani mana hol kutib oladi. Ya'ni mehmonxonamiz турецкий yaxshi yumshoq mebellar joylashtirilgan va to'g'riga o'tganimizda bizani loft eshiklarimizni orqasida кухня miz mavjud. Juda ham shinam, juda ham chiroyli, hamma texnikalari bilan komplekt joylashtirib tayyor qilib qo'yishgan. Ko'rib turibsizlar, потолок larimiz ham juda ham baland, потолок gacha chiroyli qilib встроенный mebellarni joylashtirishgan. Bu yoqda bo'lsa mana ikki kishilik stol stullarimiz, muzlatgich, bu yoqda котельный sistemalarimiz, balkonlarimiz ham mavjud, aziz o'rtoqlar. Ko'rib turibsizlar, mana LG televizorlarni ham mehmonxonamizga joylashtirib chiroyli qilib qo'yishgan, aziz o'rtoqlar. Bu yoqda bo'lsa mana bizani yosh bolalar yotoqxonamiz ideal tarzda bu yerda ham ta'mirdan chiqqan, yumshoq kravatlari, kattagina shkaflari, bu yoqda bo'lsa dars qilish uchun stollarini tayyor qilib qo'yishgan, aziz o'rtoqlar. Bu yoqda bo'lsa bizani umumiy санузел imiz juda ham chiroyli qilib qo'yilgan, ko'rsanglar bo'ladi, loft uslubida ideal turibdi, aziz o'rtoqlar, juda ham chiroyli. Kelib ko'rsanglar, sizlarga ham juda ham yoqadi degan umiddaman. Hozir bu yoqda bo'lsa mana ko'rsanglar bo'ladi, ikki kishilik yumshoq kravatlari bizani master спальня mizga joylashtirilgan. Ranglari ham juda ham chiroyli, bralari, o'zini chiroyli lyustralari, ya'ni qandillari, bu yoqda bo'lsa shkaflari, bu yoqda komodlari, hamma narsalari bilan tayyor qilib qo'yishgan, aziz o'rtoqlar. Uyimizni narxiga keladigan bo'lsak, 115 000 AQSh dollarida. Kelib ko'rsanglar, yana chiroyli narxda birga qilib beraveramiz, aziz o'rtoqlar. Sizlar bilan Nodir Uylar bo'ldi, hammanglarga omad.